O'zbekistonda elektr energiyasiga bo'lgan talab 2018-yildagi 61 milliard kilovat soatdan 2030-yilga borib 110 milliard kilovat soatgacha oshishi kutilmoqda. Hozirda mamlakatimizda 270 ming kilometrdan ortiq elektr uzatish hamda taqsimlash tarmoqlari mavjud. Ularning aksariyati Sovet Ittifoqi davrida qurilgan va o'zining ishlash muddatini allaqachon tugatgan. Bu esa elektr energiyasida katta yo'qotishlarga olib kelmoqda. Bugun poytaxtimizda ana shunday muammolarni bartaraf etishni ko'zlab, Jahon banki bilan hamkorlikda yana bir yangi loyiha ishga tushirildi. Ixtiyor Siddiqov batafsil xabar qiladi. O'zbekiston energetika tarmog'i Jahon banki ko'magida transformatsiya qilinmoqda. Ya'ni endilikda ishlab chiqarishdan tortib, to' yetkazib berishgacha bo'lgan barcha jarayonlar modernizatsiya qilinib, raqamlashtirilmoqda. Buning uchun esa Jahon banki O'zbekistonga 427 million AQSh dollari kredit ajratmoqda. Jahon banki guruhiga kiruvchi Xalqaro taraqqiyot assotsiatsiyasi elektr energetika sohasini transformatsiya qilish va elektr energiyasini barqaror uzatish loyihasi uchun 380 million dollar. Yashil iqlim fondi esa qayta tiklanuvchi energiya manbalari xavfini kamaytirish tashabbusi doirasida 43 million dollar kredit va 4 million dollar grant mablag'i ajratadi. Ushbu yangi loyiha hukumatga elektr energetika sohasining samarali ishlashi va rivojlanishiga to'sqinlik qilayotgan muammolarni hal qilishga yordam beradi. Bu O'zbekiston Milliy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyatini zamonaviy tijorat kompaniyasiga aylantirish va elektr energiyasini uzatish tizimlarini modernizatsiya megavat quvvatni energiya tizimiga integratsiyalashga yordam beradi. O'ylaymanki, bu loyihani amalga oshirishda O'zbekiston Milliy elektr tarmoqlari mutaxassislari Jahon banki ko'magida yaxshi muvaffaqiyatlarga erishishadi. Belgilangan muddatlarda o'sha belgilangan ko'rsatkichlarga erishgan holda loyihani muvaffaqiyatli yakunlashga erishamiz. Ushbu chora tadbirlar atmosferaga karbonat angidrid chiqindilarini yanada kamaytirishga olib keladi. Shuningdek, qayta tiklanuvchi energiya manbalari sohasiga qo'shimcha xususiy investitsiyalarni jalb qilishga yordam beradi. 17-21 yillarda Jahon banki hamkorligida 150 million dollar miqdorida 11 ta hududda 22 ta podstansiyada ishlarni amalga oshirgan bo'lsak, bu keyingi 22-26 yillardagi rejamizga asosan nafaqat modernizatsiya ishlarini amalga oshirish, rekonstruksiya ishlarini amalga oshirish balki hozir yuqorida ta'kidlab o'tganimdek bevosita o'sha innovatsion ilg'or texnologiyalarni olib kirish ko'zda tutilgan. Bundan tashqari mazkur loyiha bozor mexanizmlarini joriy etish bo'yicha dastlabki chora-tadbirlarni amalga oshirish orqali O'zbekistonda raqobatbardosh elektr energiyasi bozorini rivojlantirish uchun zamin yaratadi. Bundan tashqari Jahon banki bilan hamkorlikda bugungi kunda xodimlarimiz malakasini oshirishga va raqamli texnologiyalarni boshqarish uchun SCADA tizimini joriy etish uchun xodimlarimizning ekspluatatsiya jarayonida tayyor turishini ta'minlash maqsadida chet el rivojlangan davlatlarda malakasini oshirish kabi ishlar ham amalga oshirilmoqda. Loyiha Yevropa va Markaziy Osiyo institutsional salohiyatini rivojlantirish fondining 350 ming AQSh dollari hamda Osiyo aloqa va savdo dasturining 500 ming AQSh dollari miqdordagi grantlari hisobidan tayyorlangan. Ixtiyor Siddiqov, Abbos Mustafoqulov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun.